Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Biz tanigan bo'lsangiz, xafa bo'lishni ko'rsatuvdan keldik. Siz do'stingiz bor ekanlarda, biz o'sha do'stingizni chuchurmoqchimiz. O'shanga sizning yordamingiz kerak. Do'stingiz kecha kechqurun yangi mashina olibdilar. Ertaga ZAGSga chiqmoqchi ekanlar. Endi sizning yordamingiz o'sha ZAGSga kerak bo'ladi. Aynan o'sha kamazingizda chiqsangiz, biz aytgan kamazda chiqsangiz, u yoqni o'sha joyda tushuntiramiz sizga. Bo'ldi aka. Kelishib olamiz. Bo'ldi, bo'lmasa siz bilan ertaga ko'rishamiz. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q, ko'rsatuvdan xafa emasman. 1-2 yilda sog'ayib ketsam, yana 5-10 yil Rossiyaga borib ishlab kelib, mashina olib olaman mayli.